Assalomu alaykum abonentchilarim. Mana Namangan viloyati Mingbuloq tumani Alami qishlog'idanman. Ismim Ibrohim. Mana shu kartoshkani hovlida, o'zimda hovlimda ekyapman. Mana shu eni uzunligi 15 santimetr. 15 santimetrda ekaman. Eni 75 santimetr bo'ladi. Ammo kali spirfosfatdan aralashmasini ekkanman. Mana shuni ekkan paytda mana shu hosilni ham ko'rasizlar. Hammasini birga aytaman. Sababi mana shu amopos spirfosfatda hidi bor ekan. Ilgarilari shuni tashlamaganman, ekmaganman. Shu paytda mana shu buzoqboshni umuman ko'rmadim. Buzoqbosh ilgari teshib qo'yardi. O'shaning uchun e'tibor beringlar. Birinchi o'rinda yerda mana kovlayapman. Yer tekis, ham kovlaganda ustini bekitganda ham jo'yak olingan hisoblanadi, ham 10 santim 15 santimetr bekiladi. Mana shu yer tekis yerda men hozir bekityapman. Kartoshkani ham, amaposni ham. Buzoqboshga ham ta'siri bor. Kelayotgan hosilga ham boshqa dori sepmaysiz. Mana shu ko'mayapman hozir. E'tibor bering. Nihoyatda bir mana endi haliga suv qo'yapman. Suvni mana tepasiga chiqarib yubormaysiz. 10 kunlikda tomir suv beryapman. Mahkam ushlab qolish uchun mana shu ko'rib turibsiz. Suv qo'yilganda e'tibor bering. Suv qo'yilganda tepasiga chiqarmaslik kerak. Ammo miriqib tomirgacha boradigan holatda bo'lish kerak. Mana shu suv qo'yayotgan paytim, ekkandan keyin 10 kundan keyin tomir suvi berib qo'yaman. Chunki tomir mustahkam ishlaydi. Mana kartoshka ham chiqdi. Tomirlari bo'ldi. Tagini chop qo'ymaysiz, ko'masiz. Men kartoshkani kovlashdan oldingi paytda 3 marta mana shu holatda ham o'tini olaman, hamda tagiga ko'mib boraveraman kartoshkani palagini, yonlarini. Sababi ko'mib borgan sari tuproq kartoshkani solayotganda kattarishni boshlaydi. Sekin-astalik bilan kattarishni boshlaydi. Mana shuning uchun 3 marta pishganga to'g'ri qilaman. Mana uyda kachka ham bor. Ochka suv qo'yapman. Suv qo'yayotganda mana shu 2 kun deganda ikkinchi suvni qo'ydim. Birinchi 10 kunlik bo'lganda mana suv chiqib ketmaslik kerak. Tepasiga chiqib ketmasa ham kartoshkani qismaydi. Mana juda yaxshi omoqda bo'lib o'sadi. Mana suv qo'yayotgan paytim juda e'tibor bilan suv qo'yish kerak. Tepasiga chiqib ketmaslik kerak. O'shanda yaxshi bo'ladi. Omoqda bo'ladi. E'tibor bersin. Doimo suv qo'yayotganda e'tibor beraman. Shu tepasiga chiqib ketsa qotib qoladi. Mana kartoshka ham katta bo'lib qoldi. Qalarida qo'ng'izi paydo bo'ldi. Mana shu qalarida qo'ng'izini bundan boshqa qo'rqmasalar ham bor. Bunga faqat mosfilm dori, zahar dori sepish kerak buni o'ldirish uchun. Zahar dori 1 qoshiqqa 10 litr suv quyamiz. Mosfilm bo'ladi. Badringa, pomidoriga, daraxtlarga ham sepish mumkin buni. Mana sepmayapman. Har 10 kunda o'zim sepmayapman, o'zim. Har 10 kunda septiraman. Har 10 kunda. Sababi o'sha qurtqimisalar o'ladi, hamda bola qo'ygan bo'lsa, bolalarni tuxumi qo'yib qo'ygan bo'lsa o'ldirmaydi. Tuxumidan chiqqandan keyin o'ladi. Mana kartoshka ham pishdi. Nevaram Adhamjon, Saida nevaram, Nurulla nevaram mana shu yerda yordam beryapti. Mana kartoshkalar pishdi, teryapti, xudo xolasa. Kartoshka mo'l hosil bo'ldi. Mana Saida nevaram mana shu kartoshkalarni palagini yulib beryapti.
Nurli ham kartochkani paragini yurib Qarashchi? Nevaram. Rahmat. Nevaralarimga hammasiga rahmat. Sog' salomat bo'lsin. Mana kartochka mo'l hosil bo'ldi. Nihoyatda zo'r bo'ldi, xudo xolasa. Buzoq boshlashmadi. Chunki vaqtida zahar dorini berib turdim. Kartochkani mo'l hosil bo'ldi. E'tiborlaringiz rahmat. Salomat bo'linglar. Mana shu 15 iyun 25-yil